bismillahi rohmanir rahiym hamda aytaman insonni aql va til bilan ajratib qo'ygan zotga va salovat va salomlar aytaman haqiqatni hujjat bilan ifodalab bergan zotga ammo ta'lim berishning usulining eng yaxshisi ta'lim oluvchini holini ketma ket bosqichda rioya qilishlik va uni darajama daraja derece bilgan narsasiga amal qilishga undashlik mana shuning uchun bizni umumiy ta'lim vazirligi boshlang'ich madrasalar shogirdlarini holiga munosib unda ilm amal bilan birlashadigan va unda bajarishlikka quvvat yetadigan arab lug'ati to'g'risida kitob yozishimizni buyurdi bu ishni xursandchilik bilan qabul qildik oqibatida lug'atdosh arab farzandlar maqtaladigan bir xizmatni qalbimizni to'ri egallab olganligi uchun alloh taolodan uchta kitob yozishlikka yordam so'radik uning birinchisi ikkinchi sinf o'quvchilari uchun hech maxfiy emaski albatta bularning zehllari birinchi martada nahu qoidalarning har biridan holi bo'lgandir va ularning umrlari qonun taqozosi bilan to'qqizdan o'tmagan mana shuning uchun nahviy asoslardan juda zarurlarni unga qo'ydik va mana shuni bayon qilishda misollar va yengil qoidalarni tanladik umumiy aks beruvchi labzi oz juda zich ma'nolilarni tanlamadik so'zimizni unda zohiriy labzda ko'rinadigan eroblarni asllarida chegaralantirdik va taqdir jihatidan va o'rin jihatdan bo'lgan e'roblarni zikrini mufassal bayon qilmadik faqatgina yengil ishora qildik va qo'shimcha hosil bo'lgan alomatlarni har biri to'g'risida so'z yuritmadik hatto bu mavzularni aralashtirib yuborishlik bilan o'quvchining zehni ikkalanishliklarga tushib qolmasligi uchun va bu bosqichdagi o'quvchilarga asli alomatlarni tanishligi va parilardan va umumiy avomillardan ozginasini hosil qilishliklari kifoya qiladi hatto ana shunga tajriba orttirganlaridan keyin birinchi kitobni o'z ichiga olgan va mavzularni kengaytirishlik ba'zi haqlarini sharhini to'liq qilishlik bilan ziyoda qilingan ikkinchi kitobga kirishmoqliklari ularga qiyin bo'lmaydi so'ng ikkinchi kitobni o'z ichiga olgan va to'liq qilishligi talab qilingan narsa bilan ziyoda qilingan uchinchi kitobga kirishlik oson bo'ladi imkon qadar misollar va mashqlarni keltirishlikda yoshlik vaqtlaridan o'quvchini zehniga muhrlanadigan qalb sahifalariga chiziladigan iste'molda kirishib turgan u bilan ko'p holatlarda foydalanadigan tarkiblarni maqsad qildik shunda yetuklik g'oyasiga yetishligi uchun so'zlarida va ishlarida ham u bilan to'g'ri yo'l topadi xifniy nosif muhammad diyob mustafo tamum muhammad solih tarjimon muhammad solihdan ham sizlarga bir istak niyatida bir og'iz so'z arab tilining afzalligi robbimiz alloh azza va jallaning kalomi arab tilida nozil bo'lganligi saidimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamni tillari bo'lgani uchun bizga qadrdon shuning uchun bunga alohida e'tibor bilan o'rganishlikka harakat qilamiz siz qur'oni karimni balog'ati mo'jizasi lazzat halovatini rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislaridagi hikmat ifodalarni to'liq ololmaymiz said ramazonbutir rahmatulloh alayh o'zlarini bir darslarida amerikalik musulmon bo'lgan um muhammad deb ismini almashtirgan ayolni g'ayratini arab tiliga bo'lgan shijoatini zikr qilib u ayol qur'onni o'z bulog'idan paratgina arab tilida bo'lgan holatidan olaman deb tarjimasini qo'yib balog'atga arab tiliga mukkasidan ketib o'rganib shunday maqomga yetdiki tafsir yozishlik darajasiga bordi va u o'zini bir kitobini yozdi u kitobni sarlavhasi o'zi arablarni lol qoltirdi kitobiga ismni amantu bi robbikum men sizlarni robbingizga iymon keltirdim menga bir quloq soling menda bo'lgan o'zgarishlarni degan maqsadda kitobiga ism qo'ygan allohni qudrati bilan faqatgina ona til qalbdan to'g'rimi to'g'ri chiqadi qolgan tillarni qancha puxta egallasangiz ham qalbingizda bir aylanib tarjimon bo'lgandek keyin tushuncha hosil bo'lib keyin tilga joriy bo'ladi shuning uchun qaysi tilni o'rganmoqchi bo'linsa avvaldan boshlab o'zimizni ona tilga mos holatda to'g'ri tushuncha o'qishlik bilan harakat qilib g'ayrat qilish kerak aks holda katta katta kitoblarni o'qishga qodir bo'lsangiz ham o'sha no'noqlik bilan yoki o'shandagi ifodani olishga qiynalishga o'rganib qolinarekan go'yoki mana bu hozirgi zamon kompyuterlarida har xil tilni tashlasangiz boshda qandoq til tashlangan bo'lsa o'sha yerga o'sha xatosi bilan yo o'sha poxtaligi bilan chiqazib bergandek ha insonni miyasi ham ana shunday holatda tarjima qilib beradi shuning uchun birinchi kitobni aytganda yuqoridagi musanniflarni tavsiyalariga binoan ortiqcha keyin keladigan katta qoidalarni eslatmadik faqatgina ona tilimizga moslashlikda zarur bo'lgan ba'zi bir qoidalarni ishlatib va qadr toqat birinchi kitobni sizlarga havola qilmoqchimiz bismillahir rohmanir rohim takavunil kalmati so'zlarning hosil bo'lishi من الحروف الهجائية تتركب الكلمات حجة هارب لاردان سوزلار تزلد كل واحد منا يعرف الحروف الهجائية التي أولها هو الألف وآخر حلياء بزدان حرب رمز أول ألف بولغان آخر يو بولغان حجة هارب لاردان فمن هذه الخروف

axin ini uxdin singil vashdihadin g'ayrat qilmoq va najahin zafar ona tilimizda sifatni biz oldin aytamiz olma qizil demaymiz arablardak biz qizil olma deymiz shuning uchun yuqorida hijja harflar dedik va yana ma'no aytayotganimizda ega bilan kesimni ornasida bir ozgina to'xtalish qilib qo'yamiz mana bu bizdan har birimiz deb mana to'xtalish qilganimizdek takunul kalimatu harfan kalmatu kalba kalbaifi bismillah fi alam nashrah lak goho so'z bir harflik bo'ladi bismillahdagi ba kabi va alam nashrah nashrahlakdagi hamza kabi vaqattakunadagi qodni goho deb ma'no berdik bu shipohiyada o'tgan chunki u mizoriy kelasi zamonga kelsa goho ma'no beriladida va o'tgan zamonga kelsa batahqiq deb ma'no beramiz va harfay misli min vafi va yana ikki harflik bo'ladi min va fi kabi va salasa tahrui mislu inabin va shajadin va yana uch harflik bo'ladi inabin uzum shajarin daraxt kabi va arbaatan misli jadvalin va jaafarin va to'rt hariflik bo'ladi bu jadvalin ariq va jaafarin jilg'a kabiv va hamsatan misli safarjalin va yana besh hariflik bo'ladi safarjalin behi kabi va sittatan misli zaafaranin olti hariflik bo'ladi bu zaafaron kabi va savatan misli istifhamin ya'ni yetti hariflik bo'ladi istifhom so'rov kabi vala tatajavazul kalmatu hadal adada so'z bu adatdan o'tib ketmaydi ya'ni yetti hariflikdan ko'p so'zlar yo'q ostiga arab so'zlarining o'zbekcha tarjimasini yozmadik chunki siz buni yaxshilab tayyorlagandan keyin ovozini o'chirib arab tilidan to'g'rimi to'g'ri o'zingiz tarjima qilishga mashq qiling va to'liq tarjima qilganingizdan keyin so'ngra ikkinchi darsga o'tasiz